Voy, nima qilyapsiz? Unaqa to'kmaydi-ku. Mana ham ichiga kirib ketdi. Manga qara, tezlashtir, manga qara. O'sha 2 soatdan keyin qorong'i tushadi. Shuncha qilgan mehnatim ertadan Hop. bekor bo'ladi. Soat ichi turgan. Voy, nima farq bor, chiqarib tashlaymiz birga. O'zingiz chiqaring, men chiqarmayman. Manga qara. Ey, Yana xafa qildingizmi? E, qo'lim og'rib ketdi. Men бардак qilib tashladingiz. Аккуратно chiqarib o'tiruvdim. O'zi qayerdan olib keldim san? Boshqa odam olib keladimi? Aytganinglar, mana shunaqa ming'ir sing'ir qilishingni bilganda. Olib Bu keling. Qilma, o'zim qilaman. Man hozir 5 minut kuchli Mana, chiqarasiz-da. Bunaqa iftorlik olib qo'yaman, choy damlagan tezroq, keyin bunaqa somsa qilishimiz kerak hali. Ulgurmaymiz hech narsaga. Mana shuni. Chiqaring, Bitta shu chiqarish muammo. Bekor xafa qildingizda, endi E. o'zingiz ishlashingizga to'g'ri keladi. Onasini ham oldin ham o'zim ishlaganman, keyin ham ishlayveraman Hozir ukasi. 5 minutga qaytib ham ko'raman, sekinlashib chiqarayotgan bo'lasiz. Buloqa, buloqa, buloqa olma, buloqa. Onasini esa taksiga gaplashib beraman. Ketishingga, ichishingga, ichishingga. Ey, Hayda, buloqa, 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 buloqa. Hozir qorong'i tushadi, съёмка o'xshamaydi. Voy, iftorligi bitta alakazak choylar, lekin ichib yuborardim. Bittasini anorligini olib keting. Onasini esa uyingda quruq choy yo'qmi? Alakazak yo'q. Bechara. Buloqa, buloqa, buloqa. Voy. Zo'r, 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 zo'r. Давай, давай, tezlash, tezlash. Manga qarab, sumalak qachon qilamiz? Tushdi. Vaqtdan yutaman dedim. Xolajon, bir minut. Давай, давай, давай. Qo'lim og'rib ketdi. Onasini ham deydi, nima deydi? Tuproqdan yaralganmiz, tuproq bo'lamiz. Ana. Odam bo'lib kelding. Odam bo'laylik. Sizni kadringiz keling. Orqa kadr uchun alohida kesib beraman. Birinchi marta. Bilsangiz bilasiz. Alakazak qani. Siz tushirasan, tushunding? Qo'lim bilan bilaman. Ha. Zo'r. Bo'ldi. Чётки. Bo'ldi. Savatni qo'yaman. Endi anaqa qilish kerakda. Mana, uchirib turadi romni. Keyingi videosi nima to'g'ri? Qizil anavi nima? Yana ko'rinib qoladi. Hech narsa qilmaydi. Sal. Qizil nima? Uni odamlar ko'rmaydi ham. Ishonur, sekundini. Tayyormisan-ku, jonim? Kameram zarrada o'nta qoldi. Qaysi kamerani? Профессиональный nima? Ikkinchi batareykasi bor. Bormi? Batareyka olganmiz. U mana shunaqa tez tez tugayotgan. 4K da olyapman. Yana bitta batareyka olish kerak ekan unda. Uchta qilib qo'yish kerak ekanda. Hozir bittasini qo'yib qo'ysang bo'ladimi? Qanaqa? Ha? Buni olib zaryadga qo'yib, bunisini qo'yaman bunga. Bo'ldi. U 100 ta qilib qo'ygandim kecha. Tayyormisan? Bu nima bo'ladi bu yoqda? Tirsib qo'yamiz-da. Aka, qarang, keyin bug'doyimni ustiga. Menga boshiga ozgina kerak eding, bo'ldi. Kerak emas lekin. Aka. Hozir ushlasinlar. Ertaga pishar, shu yerda bo'lasizlarmi? Ertaga keling, yeb ketasizlar. Anora. Bugun Anorbek bo'lib kelganlar. Давай. Jim, jim. Братан, sal bu yoqqa. Man bu burnimda yugurishini ko'ryapsizmi? Yo, anorku u. Ha, to'g'ri. Ketdimi? Aha. Man qara, man bundoq diqitib qo'yaman, sen сразу olib kelib. To'kyapsan. Bir, Demak, bunaqa qilolmas ekanman, ketib qolar ekanlar. O'zingiz qo'lingiz bilan tushiring. Man ko'tara olmas ekanman ikkita qo'lim bilan.